Barchangizga assalomu alaykum. Jasurbek Jo'rayev kanalining obunachilari va bizni kuzatib turgan tomoshabinlar. Akalar, ushbu dasturimizni boshdan oxirigacha tomosha qiling. Biz ushbu dasturimizda barcha xildagi bo'lgan sotiladigan texnikalarni obzor qilib o'tamiz. Agarda sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, marhamat hoziroq reklama uchun deb qo'yilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Videomizga like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada o'zingizga kerakli bo'lgan texnikaning nomini yozib qoldirib, Jasurbek gazini bosib izoh qoldiring. Men esa ushbu dasturimni boshladim. Akalar, mana shu ekranda ko'rib turgan mini traktorimiz srochda sotuvga qo'yilgan. Kimdaki mini traktor izlab yurgan bo'lsa, mana shu texnikamizni sizlarga tavsiya qilaman. Ushbu texnikamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Texnikamizning komplektida plugi va frezalari bor ekan. Ushbu texnikamizning narxini 20 million so'm deyishmoqda. Yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz Farg'onada turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib, tekshirib ko'rib olishingiz mumkin. Texnikamizning garantiyasi bor. Ushbu traktorimizning qolgan ma'lumotlar uchun akamiz raqamlarini ekranda qoldirganman. O'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, akamiz qolgan ma'lumotlarni ham batafsil sizlarga tushuntirib berishadilar. Qiziqqan tomoshabinlar, obunachilarimiz bo'lsa, marhamat. Akalar, kommentariyada Telegram kanalimizni qoldirganmiz. Albatta Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, u yerdagi sotiladigan texnikalarni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa mana shu ekranda ko'rib turgan Belarus MTZ-80 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz qora motor deyishmoqda. Texnikamizning hamma yeri so'z holatda ishlab turibdi. Hech qanday kamchilik va rasxotli joylari yo'q akalar. Ushbu texnikamizni olasiz va haydaysiz, faqatgina haydashga odam kerak. Ushbu traktorimizning narxini esa 55 million so'm deyishmoqda. Yana o'z-moz kelishadigan joyi bor. Texnikamiz Samarqandda turibdi. Marhamat, ushbu texnikamiz agarda sizlarga qiziq bo'lsa, ekranda akamiz raqamlarini qoldirganman. O'sha raqamlarga qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarni ham bilib oling. Yana bir keyingi sotiladigan Belarus traktorimiz mana shu ekranda ko'rib turgan MTZ Belarus traktorimiz srochda sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning ballonlari yangi holatda turibdi. Texnikamiz polni qo'ldan o'tgan, remontdan o'tgan, hamma yeri soz holatda ishlab turibdi akalar. Ushbu texnikamiz hamma zapchastlarini bitta-bitta qo'ldan tekshirib olinganlar. Akamiz soz qilib taxlab qo'ygan akalar. Ushbu traktorimiz srochda faqatgina olib haydash kerak bo'ldi akalar. Hech qanday rasxotli va kamchilikli joylari yo'q. Ushbu traktorimizning narxi esa 55 million so'm manzil Buxoroda. Yana bir keyingi sotiladigan texnikamiz mini traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamizning modeli Fengshow 250 modeli ekan. Ushbu texnikamiz 3 porshirlik bo'lib, vomi ham 3 xil оборот bo'ladi deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizning motor korobkalari zo'r, ishga tayyor holatda texnikamiz ishlab turibdi. Komplektida esa chizil qo'shib beriladi deb aytib o'tishmoqdalar. Narxi esa 3,5 ming dollar. Yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz Namanganda. Traktorimizni ko'ring, o'zingizga ma'qul kelsa akamizga qo'ng'iroq qiling. Akalar, navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana shu ekranda ko'rib turgan traktorimiz srochda sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizning holati a'lo darajada. Hamma yer radnoy holatda, hujjatlari ham joyida, kam ishlagan texnika deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu traktorimizning narxi esa 13 ming dollar ekan. Yana kelishadigan joyi bor deb qo'yganlar. Ushbu texnikamiz Farg'ona viloyatida. Traktorimizni ko'ring, o'zingizga ma'qul kelsa, albatta akamiz raqamlarini ekranda qoldirganmiz. Qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarni ham bilib oling. Akalar, eslatib o'tamiz, navbatdagi dasturlarimiz ham o'tkazib yuborishni ko'rish uchun hoziroq videomizga like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada Jasurbek gazini bosib izoh qoldirishni unutmang. Keyingi sotiladigan texnikamiz mana shu ekranda ko'rib turgan Belarus MTZ-80X traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan, 1200 motor chaqichagan deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizning narxini kelishlar ekan, yana ushbu traktorimizga 260 million so'm so'rashmoqda. Yana ustida o'tirib kelishamiz deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimiz esa Jizzax viloyatida. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, marhamat. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa Belarus 1523 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz Andijon viloyatining Shahrixonda deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan, hamma yeri radnoy holatda, hamma joyi yangi, motorlari yaqinda komplekt remontdan qilingan, zadniy moz korobkalari ochilmagan, dokumentlari bor, ballonlari yangi. Plug, omoch, universal chizili ham qo'shib beriladi. Narxi esa 220 million so'm manzil Andijonda. Barchangizga assalomu alaykum. Jasurbek Jo'rayev kanalining obunachilari va bizni kuzatib turgan tomoshabinlar. Akalar, ushbu dasturimizni boshdan oxirigacha tomosha qiling. Men ushbu dasturimda barcha xildagi bo'lgan sotiladigan texnikalarni obzor qilib o'taman. Videomizga albatta bir dona like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada o'zingizga kerakli bo'lgan texnikaning nomini yozib qoldiring. Sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama uchun deb qo'yilgan raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilsangiz, biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin.
mumkin. Biz esa ushbu dasturimizni boshladik. Birinchi sotiladigan texnikamiz akalar mana shu ekranda ko'rib turgan Belarus traktorimiz MTZ-80 traktori komplekt holatda sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamiz pritsep hamma narsalar bor deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamizning holati soz holatda ishlab turibdi. Hech qanday kamchilik va rasxodlari yo'q. Chisel, mola, oden, plug komplekti bor xullas. Ushbu texnikamizni narxini esa komplekt holatda 90 million so'm deyishmoqda. Yana kelishadigan joyi bor ekan. Ushbu texnikamiz Toshkentda. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa mini traktor izlab yurgan akalarimiz uchun mana shu ekranda ko'rib turgan mini traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Ushbu traktorchamizning modeli Fengshow 250 modeli ekan. Ushbu texnikamiz 3 portionli. Vomi ham 3 xil оборот bo'ladi deb aytib o'tishmoqdalar. 1730-540 motor korobkalari zo'r holatda ishga tayyor texnika, ishlab turgan texnika. Olasiz va ishlaysiz, komplektida esa chizellar qo'shib berilar ekan akalar. Ushbu texnikamizning narxi 3,5 ming dollar. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa mana shu ekranda ko'rib turgan MTZ-80 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz ishga tayyor holatda yurib turgan traktor, motor korobkasi yaxshi holatda. Vomi ishlamas ekan. Ushbu texnikamizning plug qo'shib berilar ekan. Texnikamizga qo'shimcha holatda. Ushbu traktorimizning narxi esa 65 million so'm, manzil Namanganda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, egasi raqamlari ekranda turibdi. Akalar, videomizni qo'llab-quvvatlash sifatida bir dona like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyga o'zingizga kerakli bo'lgan texnikani nomini yozib qoldiring. Keyin sotiladigan texnikamiz esa New Holland TL5060 traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu texnikamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Texnikamizning holati ideal darajada ishlab turgan texnika, hamma yeri soz holatda. Olasiz va haydaysiz. Ushbu traktorimizning narxi esa 72 million so'm. Yana kelishadigan joyi bor. Texnikamiz Qoraqalpog'iston Respublikasida. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, egasiga qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni ham bilib oling. Akalar, agarda sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, videoni boshiga o'tsangiz reklama uchun deb o'z raqamlarimizni qoldirganmiz. Biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa New Holland TL100 traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu texnikamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Traktor srochni sotiladi. 4 ta ballonlari ham yangi holatda, motorlari yaqinda qilingan, korobkalari yaxshi holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamiz ishlab turgan texnika, dokumentlari ham soz holatda. Narxi esa 10 ming dollar, manzil Andijonda. Qiziqganlar bo'lsa marhamat. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa MX140 Pro traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Qo'shimcha holatda plugi chizili bilan ekan akalar. Ushbu texnikamizning hamma hujjatlari joyida, ishlab turibdi. Pluglari ham soz holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamiz ishga tayyor holatda, olasiz, ishlatasiz. Texnikamizning rasxodli joylari yo'q deyishmoqda. Ushbu traktorimizning narxi esa 260 million so'm. Aytib o'tganimdek, komplektida plugi va chizili bor. Manzil Xorazmda. Akalar, kommentariyada Telegram kanalimni qoldirganman. Telegram kanalimga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, bu yerdagi sotiladigan texnikalarni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ushbu ekranda ko'rib turgan beda shorli o'radigan jatka sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning hamma yeri soz holatda deb aytib o'tishmoqdalar. 3,5 metr joyda o'rar ekan. Ushbu texnikamiz oldiga taqiladigan deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu texnikalarimizning narxi esa 55 million so'm. Yana kelishadigan joyi bor. Manzil Surxondaryoda. Keyin sotiladigan texnikamiz esa mana shu ekranda ko'rib turgan Yumzi traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamizning narxini 40 million so'm deyishmoqda. Yana kelishadigan joyi bor. Texnikamiz Toshkentda turibdi. Borasiz va haydab ko'rasiz, o'zingizga yoqsa albatta bemalol ustiga o'tirib kelishlaringiz mumkin. Ushbu texnikaning narxi 40 million so'm, manzil Toshkentda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, egasining raqami ekranda bemalol qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotlarni ham bilib olishingiz mumkin. Yana bir navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa Belarus 82.1 traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu texnikamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan. 1649 motochasi ishlagan ekan. Ushbu texnikamiz konditsionerli bo'lib, konditsionerlar ishlaydi. Yozda ishlayotgan paytda shunday konditsionerni chiqqilatib yoqasiz akalar. Bemalol ishlayverasizlar aka. Dalada bo'ladimi, boshqa joyda bo'ladimi, konditsioner parod qilmaydi deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu texnikamizning hamma yeri soz holatda, banishli most, hamma narsa zo'r holatda, olasiz va haydaysiz. Akalar, navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa Arion 640 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamizning holati soz holatda ishlab turibdi, yangidek turibdi deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu traktorimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan, holati ideal darajada. Narxi esa 35 ming dollar deyishmoqda. Yana o'zimiz kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz esa Namanganda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qiling va albatta boshqa ma'lumotlarni ham bilib olishingiz mumkin.
Navbatdagi sotiladigan texnikamiz ekranda ko'rib turgan NTZ811 traktorimiz sotiladi. Akalar, ushbu texnikamizning ishlab chiqarilgan yili 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Traktorimizning holati yaxshi holatda, hamma joyi ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqdalar. Hech qayeri ochilmagan, hech qanday kamchilik va rasxodli joylari yo'q. Texnikamizni faqat haydash kerak. Ushbu traktorimizning narxi esa 110 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Manzil Xorazmda. Texnikamizni ko'ring, o'zingizga ma'qul kelsa bemalol sotib olib ishlatishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa mana shu ekranda ko'rib turgan Belarus MTZ80 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz Buxoro viloyatida. Traktorimizning holati ideal darajada, motorlari ham ideal. O't olishlari joyida zavat bo'ladi deb aytib o'tishmoqdalar. Bir kalitda zavat bo'ladi. Ushbu texnikamizning hammasi so'z holatda, kamchiligi yo'q deyishmoqda. Ushbu texnikamizning narxi esa 40 million so'm. Manzil qoldering, men esa ushbu dasturimni marhamat boshladim. Birinchi sotuvga qo'yilgan texnikamiz akalar mana shu ekranda ko'rib turgan traktorimiz Sirochin sotiladi. Ushbu texnikamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Hamma yeri yangi, kulich tegmagan deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamiz Farg'ona viloyatida. Traktorimizning narxini esa 200 million so'm deb aytib o'tishmoqdalar. Yana oz-moz kelishadigan joyi bor. Texnikamiz agarda sizlarga qiziq bo'lsa, akamiz raqamlarini ekranda qoldirganmiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni ham bilib olishingiz mumkin. T28 traktorimiz teleshka, kepen, chisel hammasi komplekt holatda sotiladi akalar. U yoq bu yoqdan qidirib yurmaysiz, komplekt holatda olasiz, qo'yasiz. Traktorimizning dokumentlari to'liq joyida, hammasi dokumentlarida muammo yo'q akalar. Traktorimiz joyida zavat bo'ladi. Holati yaxshi holatda, teleshka 4 metrlik katta teleshkadan deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu traktorimizning narxi esa 32 million so'm, komplekt holatda, общий komplekt. Manzil Buxoroda. Akalar, eslatib o'tamiz, sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, sotolmay yurgan bo'lsangiz, videoni boshiga o'tsangiz, reklama uchun deb raqamlarimiz qoldirganmiz. Biz bilan bog'lansangiz, o'z texnikangizni YouTube va boshqa tarmoqlarda tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T40 traktorimiz Sirochin sotiladi. Ushbu texnikamizning motor korobkalari yaxshi, chisel plugi bilan birga qo'shib sotiladi deb aytib o'tishmoqdalar. Korobkalari ham yaxshi holatda ekan, traktorimizning agregatlari ham zo'r holatda. Narxi esa komplekt 35 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu traktorimiz ham Xorazm viloyatida. Keyingi sotiladigan texnikamiz ham ekranda ko'rib turgan T40 traktorimiz Sirochin sotiladi. Akalar, ushbu texnikamiz 4x4 deb aytib o'tishmoqdalar. Balonlari tortadi, so'z holatda pashti yangiday turibdi deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizni o'zimiz uchun qilganmiz deb aytib o'tishmoqdalar. Narxi esa 40 million so'm, yana kami bor. Ushbu texnikamiz Toshkent viloyatida. Qolgan ma'lumotlar uchun akamizga qo'ng'iroq qilsangiz, o'zlari batafsil ma'lumotlarni ham tushuntirib beradilar. Barchangizga assalomu alaykum. Jasurbek Jo'rayev kanalining obunachilari va bizni kuzatib turgan tomoshabinlar. Akalar, ushbu dasturimizni boshdan oxirigacha tomosha qiling, chunki biz ushbu dasturimizda siz so'ragan texnikalar va barcha xildagi texnikalarni obzor qilib o'tamiz. Sotiladigan traktorlarni reklama qilamiz akalar. Agarda sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama uchun deb qo'yilgan raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni YouTube va boshqa tarmoqlarda tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Videomizga like tugmasini bosing, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Men esa ushbu dasturni boshladim. Birinchi sotilgan qo'yilgan texnika ushbu ekranda ko'rib turgan Magnum 8940 traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu texnikamiz 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari moy yemaydi, 18 ta skors hammasi bor deb aytib o'tishmoqdalar. Ishlab turgan texnika motor antifrizda ekan, peredoklar ishlaydi, заводской включателлari ham ishlaydi akalar. Родной краска, pachka va kondisionerlar ham ishlar ekan. Ushbu texnikamizning kamchiligi yo'q. Narxi esa $30,000, manzil Farg'onada. Qiziqgan ekanimiz bo'lsa, egasini raqam ekranda. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa ideal holatdagi Belarus MTZ80 traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu Belarus MTZ80 traktorimiz juda ham arzon variantda, ammo hech qanday kamchilik, rasxodli, umuman xarajatsiz texnika akalar. Ushbu texnikamizning motor korobkalari zo'r holatda, balonlari ham soz holatda, kapot, hamma narsasi bor akalar. Ushbu texnikamizni olasiz, faqat ishlatasiz. Narxi esa 35 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz Andijonda turibdi. Qiziq bo'lsa, akamizga qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni ham bilib oling. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa mana shu ekranda ko'rib turgan frezalar sotuvga qo'yilgan akalar. Ushbu frezalarimizni har xil turdagi boch va frezalari ham mavjud ekan. Akamizga frezalar zakaz qilishingiz mumkin. Akamiz esa sizlar xohlaganday qilib frezalarni yasab berishadi. Ushbu frezalarimizning narxi esa 10 million so'mdan, yana kelishadigan joyi bor. Manzili esa Samarqandning Bulung'ur tumanida ekan. Marhamat, qiziq bo'lsa akamizga qo'ng'iroq qiling. Akalar, eslatib o'tamiz, kommentariyada Telegram kanalimizga silkasini qoldirganman. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz, u yerga ham har kunlik sotiladigan texnikalar, arzon texnikalarni tashlab boramiz. Shuning uchun albatta kommentariyadan
Silkani bosib, o'tib obuna bo'lib qo'ying. Keyin sotiladigan texnikamiz esa TT40 traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning holati ideal darajada, a'lo darajada deb aytib o'tishmoqdalar. Korobkalari ochilmagan ekan. Ushbu texnikamizning narxi esa $20,000 yana kelishadigan joyi bor. Manzil Farg'onada. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa marhamat. Keyin sotiladigan texnikamiz esa Belarus 82.1 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan. 1649 motochasi ishlagan ekan, kondisionerlar ham bor ekan ushbu texnikamizda. Hammasi soz holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqdalar. Narxi esa 260 million so'm, yana kami bor. Manzil Surxondaryoning Denovida ekan. Akamiz agarda sizlarga qiziq bo'lsa, albatta ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni ham bilib olishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, videomizga like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada o'zingizga kerakli bo'lgan texnikaning nomini yozib qoldiring. Keyin sotiladigan texnikamiz esa ushbu ekranda ko'rib turgan kasilkamiz sotiladi. Kasilkalarimizning narxi esa 16 million so'mdan deb aytib o'tishmoqdalar. Holat yaxshi holat, yangi holatda olasiz va ishlatasiz akalar. Ushbu kasilkamiz esa Buxoroda ekan. Bemalol qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni ham bilib oling. Agarda sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, sotolmay yurgan bo'lsangiz, videoni boshiga ko'rsangiz, reklama uchun deb o'zimiz raqamlarimizni qoldirganmiz. Biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni YouTube va boshqa tarmoqlarda tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Keyin sotiladigan texnikamiz esa Arion 630 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari yangi qo'yilgan deb aytib o'tishmoqdalar. Ishga tayyor holatda turibdi. Faqatgina sotib olish kerak, ishlatish kerak bo'ldi akalar. Ushbu texnikamizning narxi esa 400 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu traktorimiz Navoiyda turibdi. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, egasining raqami ekranda. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz Belarus traktorimiz Sorochni sotiladi akalar. Belarus 892.2. Ushbu traktorimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan ekan akalar. Holat yangi holatda 200 motochasi ishlagan ekan, xolos boshqa hech qanday ish qilmagan. Ushbu texnikamizning manzili esa Samarqandda. Qolgan ma'lumotlar uchun akamizga qo'ng'iroq qilib bemalol bilib olishingiz mumkin ma'lumotlarni. Narxini esa 355 million so'm kami bor. Qiziqqanlar bo'lsa marhamat. Keyin sotiladigan texnikamiz esa T40 traktorimiz sotiladi va qo'shimcha holatda Beda Orgich Jatka traktor sotuvga qo'yilgan akalar. Ushbu texnikamizning holati a'lo darajada deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizni xohlasangiz naqdga, xohlasangiz obmen ham bor ekan. Ushbu texnikamizni hammasi ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizning narxi esa $10,000 yana kami bor deb qo'yganlar. Ushbu texnikamiz Samarqandda. Texnikamizni ko'ring, o'zingizga ma'qul kelsa bemalol sotib olishingiz mumkin. MTZ 82 traktorimiz Srochni sotiladi akalar. Ushbu texnikamiz 1996-yilda ishlab chiqarilgan. Korobka zadniy moslari ochilmagan, nahadu holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizni olasiz va haydaysiz, hech qanday kamchilik va rasxotli joylari yo'q. Ushbu texnikamizning narxi esa 150 million so'm deyishmoqda, yana o'zimiz kami bor ekan. Texnikamiz Namanganda turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib olishingiz mumkin. Texnikamizning holati soz holatda. Qiziqgan tomoshabinlar, obunachilarimiz bo'lsa, akamiz raqamlari ekranda turibdi. Akalar, navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa T25 traktorimiz Srochni sotiladi. Ushbu texnikamizning holati yaxshi holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizga qo'shimcha holatda chizig'i bor, kultivatsiya qilib ham ishlatsa bo'ladi. 70 ga zo'r tushadi deb aytib o'tishmoqdalar. Kultivatsiya 70-80 ga sursa ham bo'ladi. Kelib ko'ringlar, agar olmaydiganlar bo'lsa iltimos qo'ng'iroq qilishmasin deb aytib o'tishkilar. Texnikamiz oladigan maqsadingiz bo'lsa, akamizga qo'ng'iroq qiling. Ushbu texnikamiz Toshkentda narxi 42 million so'm, yana kami bor. Akalar, Telegram kanalini kommentariyada qoldirganmiz. Telegram kanalimizga ham o'tib, bu yerdagi sotiladigan texnikalarni ham bemalol tomosha qilib borishingiz mumkin. Kommentariyaga ssылкасini qoldirganmiz. O'tib obuna bo'lib qo'ying. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa MTZ 811 gibrid traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamizning motor korobkalari, zadniy moslari hammasi zo'r holatda ochilmagan MTZ ekan. Motor korobka zadniy moslari MTZ ochilmagan. Narxi esa 85 million so'm, yana kami bor. Ushbu texnikamiz Xorazmda turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib olishingiz mumkin. Akalar, keyingi sotiladigan texnikamiz ushbu ekranda ko'rib turgan mini traktor Zubr traktorimiz sotiladi akalar. Ushbu texnikamiz fermerlar va bog'bonlar uchun deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamizning holati ideal darajadagi texnika akalar. Hamma yerda ishlab turibdi, hech qanday kamchilik va rasxotlari yo'q. Ushbu texnikamizning narxi esa $1800, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz hamma yerda soz holatda ishlab turibdi. Ushbu traktorimizning manzili esa Toshkentda turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib olishingiz mumkin. Agarda sizga qolgan ma'lumotlari ham qiziq bo'lsa, akamiz raqamlari ekranda turibdi. Bemalol qo'ng'iroq qilib bog'laning. O'zingizga kerakli bo'lgan savollarni ham berishingiz mumkin.
Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T28 izlab yurgan akalarimiz uchun ushbu texnikamiz sizlar uchun. T28 traktorimiz sog'liq holati a'lo darajada. Texnikamizning narxida yana kami bor deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamiz yuradi, kamchiligi yo'q. Narxini esa kelishamiz deb aytib o'tishmoqdalar. Narxi 22 million so'm. Yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz Farg'onada turibdi. Qiziqgan akalarimiz yoki tomoshabinlarimiz bo'lsa marhamat. Agarda sizlarda ham sotiladigan texnika bo'lsa, sotolmay yurgan bo'lsangiz, akalar videoni boshiga o'tsangiz, reklama uchun deb o'zimiz raqamlarimiz qoldirganmiz. Biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni YouTube va boshqa tarmoqlarda tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa ekranda ko'rib turgan MTZ-80 traktorimiz srochni sotiladi. Texnikamizning holati yaxshi holatda, motor korobkalari zo'r, moy yemaydi deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan, dokumentlari ham bor, aybi yo'q, ishga tayyor holatdagi texnika. Narxi esa 35 million so'm. Yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz Andijonda turibdi. Bemalol borib